Hammada bo'lgan muammo suv muammosi. Xudo xohlasa, ozmi ko'pmi masalasini yechyapmiz, xudo xohlasa. Mana лоток larimiz, temir лоток larimiz. Suv ketdi mana. Чётко oqyapti. Bitta 7,5 kilovat глубинка qo'yilgan bu yerga. 7,5 kilovat глубинка qo'yilgan. Mana suv yerdan o'tgan. Ha, bu yerga tashalgan mana. 7,5 kilovat глубинка. Suv ham уже az. Suv ham, havo ham so'rayapti. Shuning uchun suvni sal ozroq chiqaryapti. Suv ham ko'payadi, xudo xohlasa. Полный 600 240 metr, 45 metr joyga ana shu holatda bitkazib berdik bir haftada. Xudo xohlasa, ishlarimiz чётко. O'ng ketyapti, bitta suv oqyapti ekan, ularni ham olib qo'yamiz. Xudo xohlasa, чётко oqyapti suvlari. Bemalol yana ikkita mana shunga o'xshagan глубинка ga tashlasa ham bo'laverardi. Ko'llar интересный qilingan. Xudo xohlasa, oqishlari вообще zo'r. Nima deyapti oqishlar? Hamma joylari zo'r, xudo xohlasa ketyapti. Inshaalloh. Kimga qiziq bo'lsa, kimga mana shunaqa suv problemalari, olib borish problemalari bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Лоток, труба hammasini chiroyli qilib yechimini yechib beramiz. Jamol hoji akamizni ko'liga qo'yib berdik. Xudo xohlasa, ishlar вообще dahshat. O'ta мощный. Adham aka. Bo'ldimi aka? Mana, xudo xohlasa, oxiriga boramiz hozir. Videomiz ko'payyapti. Endi montaj qo'yib yuboramiz. YouTube'ga kirsalar, YouTube'da xudo xohlasa чётко lar nimalarni qo'yib beramiz. Hozir mana bitta teshik bor ekan. Teshiklarni yopib ketishimiz kerak ekanda. Xudo xohlasa, endi yo'qizdik. Ularni ko'rib qo'yamiz uncha-munchasini. Endi baribir suv quyib tekshirmaganmiz, uncha-muncha chiqadi endi baribir. Lekin qolganlari yaxshi, bir ikkita yerda bor ekan. Qolganlari zo'r. Xudo xohlasa, чётко. Elektr qolib ketibdi. Yo'q, olamiz qaytishdi. Uvol emas. Bu ishimiz qayerda? Ishimiz Yozyovon suv omborining tagida. Yozyovon suv omborining yonida, suv omboridan suv chiqmayapti. Заказ lardan anaqa tortib, bu yerda интересный qilgan, shuning uchun yarmiga olib kelib berganmiz. U yerda bo'lganmiz, bo'lishlardan bemalol ko'rasizlar hozir holatni. Mana. Mana bo'linishlari чётко. Xudo xohlasa, ishga bo'linyapti. Tagidan olib tushib ketganmiz endi. Suvlar tushyapti. Xohlasa.